Bugun sizlar bilan grijani operatsiyasiz davolasa bo'ladimi degan savolga javob beramiz. Hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p videolar chiqyapti. Sizni belingizda, bo'yingizda grijani operatsiyasiz davolaymiz degan videolar. Buni sizlarga ochiq oydin tushuntirib beraman. O'zi grija bo'yin, bel va ko'krak sohasida chiqadi. Grija degani disk churasi, ya'ni umurtqa pog'onasida fibroz halqani yorib, pulpoz yadroning chiqishi bu grija hisoblanadi. 70-80% holatlarda bel sohasida grija chiqadi. 20-30% holatlarda bo'yin grijasi va 1-2% ko'krak umurtqasida grija chiqadi. Grijani tushuntirishdan oldin birinchi umurtqa pog'onasini anatomiyasini tushuntirib ketaman. Bu umurtqa pog'onasi 32-33 suyakdan tashkil topgan. Mana orasidagi bular disk, ya'ni umurtqani bir-biriga tegmasligini, ya'ni ishqalamasligini oldini olish uchun shunaqa yaratilgan disk. Bu disk orasida suyuqlik bor. Ya'ni pulpoz yadro deydi. O'sha umurtqani bir-biriga tegmasligini oldini oladi. Mana bu sariqlar esa nerv. 32-33 ta nerv chiqadi umurtqa pog'onasidan. O'shandan 7 ta jufti bo'yin umurtqasidan chiqadi, 12 ta jufti ko'krak, 5 ta bel, 5 tasi dumg'uza sohasidan chiqadi. Grijani kelib chiqish sababi noto'g'ri ovqatlanish, noto'g'ri yuk ko'tarish, ortiqcha vazn, ko'p o'tuvchi ishlarlarda, semizlarda grijaga moyilligi juda oshadi. Bir xil pozada, ofisda ishlovchilar bir xil holatda 7-8 soat o'tirganida umurtqa pog'onasi sekin-asta xalq tilida tuz deydi. Tuz bo'lmaydi. Insonda muskullar qotishni boshlaydi. Muskullar qotgandan keyin umurtqa pog'onasi oziqlanishi kamayadi. Bu oydan 6 oy, 1 yil muntazam ishlovchilarda sekin-asta boshlanadi. Umurtqa oziqlanmagandan keyin osteoxondroz shakllanadi. Osteoxondroz ikkinchi etapi bu protruziya, og'riqlar sal kuchayadi. Uni ham davolamasa sekin-asta grijaga aylanadi. Muskullar umurtqani qisgandan keyin mana bu disk orasi bir-biriga yaqinlashib, fibroz halqa yorilib, pulpoz yadro tashqariga chiqadi, keyin nervni ezadi. Grijani qachon operatsiya qilinishi kerak, qachon konservativ davolanadi. O'zi grijani so'ritiladigan dunyoga dorisi yo'q. Bu inson organizmida ishlab chiqaradigan hujayralar, ya'ni dunyo bo'yicha grijani so'ritiladigan dorisi yo'q. Bu inson organizmida makrofaglar degan hujayralar bor. Grija razmeri katta bo'lsa-yu, nervda qissa, sразу hujayralarga nima boradi? Signal boradi, kelib mana bu grijani yig'ib tashlaydi. Grijani razmeriga bog'liq, grija chiqqan joyiga bog'liq. Grija nervdan uzoqqa chiqqan bo'lsa, 7-8 mm bo'lsa ham, nervdan uzoq bo'lsa og'riq bermaydi. Bu sentralni grijalar. Agar foraminal grija, ya'ni nerv yaqindan chiqqan bo'lsa, 3-4 mm lik grija ham juda kuchli og'riq berishi mumkin. Bemor birinchi grija operatsiya qilishdan oldin 42 kungacha konservativ davolanadi. Ya'ni dori-darmonlar, fizioterapiya, muolajalar bilan davolanadi. Agar og'riq o'sha dori-darmonlar bilan, fizioterapiya bilan 50% dan ko'proq og'riq qolsa, bemorda operatsiya qilinmaydi. Ya'ni keyinchalik reabilitatsiya, o'sha bel uchun, bo'yin uchun maxsus mashqlar qilinadi. Agar 2 kungacha davoladingiz, og'riq 10-20% kamaydi, unda siz operatsiyaga shifokor nazorati, shifokor tavsiyasi orqali operatsiya qilishingiz kerak. Eng qizil signal degan tushuncha bor. Qachon operatsiya qilinishi kerak? Qachonki bemorda doimiy o'ng yoki chap oyog'ida og'riqlar, oyoqlarning ozishi, kuchning kamayishi va bemor yurishga qiyinchilik bo'layotgan bo'lsa, zudlik bilan neyroxirurg ko'rsatib operatsiya qilishga to'g'ri keladi. Ba'zi eng og'ir holatlarda esa sidik tutilishi yoki axlat tutolmaslik holatlari bo'lishi mumkin. Unda to'g'ri operatsiya qilishga ko'rsatma hisoblanadi. Endi bo'yin bel grijasi qaysi biri xavfli degan savolga javob beraman. Bo'yin grijasi xavflimi, bel grijasi xavflimi? Masalaga shularni tushuntirib ketishim kerak. Albatta bo'yin grijasi bel grijasiga nisbatan xavfliroq hisoblanadi. Sababi umurtqa pog'onasi bo'lsa, umurtqa pog'onasi kanalda orqa miya joylashgan. Orqa miya bo'yin sohasidan o'tib, bel sohasining birinchi, ikkinchi bel umurtqasiga tugaydi. Bu grija bo'yin sohasida bo'lsa, razmeri katta bo'lsa, orqa miyani ezish hisobida, masalan, grija razmeri 5-6 mm bo'lsa, orqa miyani ezish hisobida miyelopatiya, ya'ni orqa miya shikastlanib qolsa, bemorlarda ikkala qo'lda ozish, kuchning kamayishi, doimiy og'riqlar, sekin-asta bemorda yurishga qiyinchilik, shikoyat bilan namoyon bo'ladi. Agar bemor bo'yindagi grijani davolamasa yoki razmeri katta bo'lsa, operatsiya qilib tashlamasa, bemor bora-bora nogironlikkacha olib kelishi mumkin. Bel sohasida esa bo'yinga nisbatan xavfsiz,
Chunki L4, L5, L5 S1da grija aniqlansa, bir orqa miya yo'q, faqat orqa miyadan chiqayotgan ildizchalari ezadi. Shuning uchun agar sizda bo'yin bel grijasi bo'lsa, albatta o'zingiz og'riq qoldiruvchi dorilar ichib, lecheniya qilmasdan albatta nevropatologga murojaat qilib, to'g'ri tashxis qo'yib, to'g'ri taktika bilan davolansa, albatta grijani davolasa bo'ladi. Faqat vrach nazorati ostida. Odatda bel og'riqdan kelgan 100 ta bemordan 10-15% holatlarda disk grijasi aniqlanadi. 70-80% holatlarda muskullarning spazmi, miofascial sindromlar, ya'ni xalq tilida shamollab qolsa ham mana bu nervlar, muskullar shamollab qolib nervni siqishdan ham belda og'riq beradi. Noto'g'ri harakat qilgan payti muskullar nervni qisadi-yu, qo'yavermaydi. O'shanda ham og'riq bo'ladi. Ya'ni shuning uchun belingiz og'ridimi, birdaniga og'riq qoldiruvchi dorilar emas, albatta shifokorga ko'rinib, bu haqiqiy grijami, bu miofascial og'riqmi yoki oddiy shamollashmi, shuni aniqlab olib davolash kerak. Bel grijasi boshqa taktika qilinadi, shamollashi boshqa taktika qilinadi. To'g'ri vaqtiga diagnoz qo'yib davoni boshlasa, bemor tuzalishi juda oson bo'ladi. Bemor grija bo'lsa-yu, og'riq qoldiruvchi dorilar ichaversa, lekin bemor tuzalmaydi. Unga boshqacharoq sal taktika qilinishi kerak. Agar siz va sizning yaqinlaringizda bel grija yoki bel og'rig'i bo'lsa, albatta mutaxassisga ko'rinib, to'g'ri tashxis qo'yib, davo muolaja olishlaringizni tavsiya qilaman. Bizning Hilolmed klinikamizda grijani bemor kelganda individual tarzda davo reja ishlab chiqiladi. Fizioterapiyaning 7-8 xil turi, kam miqdorda dori-darmon, igloterapiya, plazma lifting amaliyoti, yana tortish amaliyotlari bilan bemorni albatta bitta mutaxassis emas, 3 ta 4 ta mutaxassis orqali davo muolajalarini qilamiz. Ya'ni bizga reabilitolog shifokorlarimiz ham bor, tushib spozorga olib tushib shug'ullantiradi. Fizioterapiya va alohida shug'ullanadi. Lishni vrach birgalikda maslahatlashib, bemorga davo muolajalarini tuzib, keyin davo muolaja qilinadi. O'shanda bemorlar to'g'ri taktika qilinsa, 80-90% holatlarda yaxshi natijalar bilan bizning klinikamizdan chiqib ketishadi. Agar siz va siz yaqinlaringizda bel og'rig'i, bel grijasi bo'lsa, pastdagi raqamlar orqali bog'lanib, bemalol yotib davolanishga sharoitimiz bor. Qo'shni respublikadan, qo'shni viloyatdan kelib ham yotib davolanishlaringiz mumkin.